Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam roza tutinglar, salomat bo'lasizlar dedilar. Hadis sharifdan. Dar haqiqat inson roza amalini to'g'ri ado etish barobarida sog'lig'iga foydali bo'lgan juda ham ko'p foydalarni o'ziga kasb qilib oladi. Jumladan inson sog'lig'i zaiflashgan kishilarga ham bu masalada yengilliklar berilganligi sir emas. Albatta, roza tutishlikning shartlaridan biri inson sog'lom bo'lishi, safarda bo'lmasligi, pokiza bo'lishi kabi shartlar belgilangan. Bu ham bo'lsa, insonga dinimizda mashaqqatlar yo'q ekanligini ham kafolatlaydi. Masalan, inson safarda bo'lishi, betob bo'lishi va boshqa jiddiy sabablarga ko'ra vaqtinchalik ana shu rozani tutmaslikka va keyin esa uni qazosini tutib berishga ruxsatlik beriladi. Lekin bunday mustasno holatlardan tashqari vaziyatlarda asosan kishilarga roza tutishlikka targ'ib etiladi. Ushbu rozaning foydalari juda ham ko'p ekanligini ta'kidlagan bir hadis sharifda ham aytilishicha, agar ushbu Ramazon oyining rozaning fazilatlari naqadar ulug' ekanligini tushunganingizda edi, yilning hammasi butun 12 oy davomida mana bu Ramazon bo'lishini orzu qilgan bo'lar edingiz kabi hadis shariflarda bayonlar bor. Avvalo inson jismoniy jihatdan sog'lig'ini tiklash barobarida ma'naviy jihatdan ham sog'lom bo'lishiga sabab bo'ladi. Ya'ni bu roza tutish jarayonida inson ochlikni, chanqoqlikni boshdan kechiradi va tanasidagi turli xil o'sha illatlar, qoldiqlarni sekin-astalik bilan tanadan chiqib ketishiga ham mana shu roza sabab bo'lar ekan. Bundan tashqari inson roza tutgan paytida ana shu roza ibodatini Alloh taolo tomonidan qabul bo'lmay qolishidan xavfsiragan kishi xulqini ham to'g'irlay boshlaydi. Chunki bir hadis sharifda aytilishicha, agar inson roza tutsa-yu, lekin o'ziga taqiqlangan ayrim xulqlardan, ma'siyat gunohlardan tilmas ekan, uning ochligidan va chanqoqligidan Alloh taologa hech qanday ehtiyoj yo'q deb ta'kidlanadi. Demak, inson roza tutish jarayonida xulqi odobni ham poklaydi, qalbini sayqallaydi va juda ko'p fazilatlarga ega bo'ladi. Inson ochlarni, chanqoqlarni, kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan kishilarni ham holatlarini his etgandek bo'ladi. Biz-ku bugun hamma ta'minotlarimiz joyida yetarli bo'lishi mumkin. Lekin biz bir kun davomida och, chanqoq qolgan holatimizda bir mashaqqatni esga olamiz, lekin yodimizdan chiqmasinki, yetim yesirlar, bechoralar, miskinlar yilning har kunida bu holatga duch kelishini eslab olamiz. Chunki muhtoj kishilar har kuni taomida to'kin sochinlik dasturxonida hamma narsa yetarli bo'lmasligi mumkin va inson roza tutish bilan birgalikda mana shu och chanqoq kishilarni ham holatlarini o'zida his etadi. Bu dunyoda shunday muhtoj insonlarni borligini bilish bir masala, lekin uni his etish, uni mana shu holatda inson o'z tanasidan o'tkazishi ham bu naqadar insonga juda ham ko'p foydalarni keltiradi. Bundan tashqari, mana bu Ramazon oyida tutilgan ro'zaning sharofatidan Ramazon oyi yakunida gunohlardan poklanish ajr mukofoti berilishi bu ham bejiz emas ekan.